Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan 24-chi darsimizning 1-chi qismini boshlaymiz. Ya'ni odatdagidek yangi so'zlar bilan boshlaymiz. Demak, 1-chi so'zimiz tilda. Tilda ya'ni bu yemoq degani, faqat bu yemoq degan mokta fe'limizni tilda, demak, hurmat ma'nosida ishlatilgan paytda, hurmatli insonlar uchun aytgan paytda ishlatilar ekan. Buni keyingi slaydlarda to'liq tushuntirib o'tamiz. Agashi. Agashi. Agashi bu 30 yoshdan yosh bo'lgan qizlar uchun murojaat qilgan paytda ishlatiladi. Masalan, agashi byoshiyo, masalan, yaxshi qiz, soat nechi bo'ldi deb murojaat qilgan paytda qizlar uchun ishlatiladi. 30 yoshdan kattalar uchun esa ajummani. Ajummani deb murojaat qilinadi. Keyingi so'zimiz anyo. Anyo, anyo bu aniyo yo'q degan so'zimizni og'zaki nutqda qisqartirilgan varianti. Anyo. Keyingisi hu yoki huye. Ya'ni bu keyin degani. Biz oldingi darslarda sizlar bilan ko'rib o'tdik. Chan yoki chane degan so'z. Oldin. Abetdan oldin, yoki yarim soat oldin, bir soat oldin. Bu esa keyin degani. Abetdan keyin, bir soat keyin yoki 30 minut keyin degani. Buni keyingi slaydlarda tushuntirib o'tamiz buni ham. Sonnim. Sonnim, ya'ni son degan mehmon degani, nim degani hurmat ma'nosida. Sharq madaniyatida mehmonni juda ham hurmat qilishadi, shuning uchun hurmat ma'nosidagi qo'shimchani qo'shib gapirishadi koreyslar ham. Demak, sonnim mehmon degani. Unjonada. Unjonada, ya'ni bu mashina minmoq degani. Kiri kiri u yer yoki u yerga, chori chori o anovi yer yoki o anovi yerga degan. Demak, grammatikani boshlaymiz qadrli o'quvchilar. Noun huye biror narsadan keyin degan. Demak, chokum huye, chokum degani ozgina degani edi. Demak, ozginadan keyin degan. Biyochil huye, biyochil bir necha kun. Demak, bir necha kundan keyin degan. Han shigan huye. Han bir shigan soat degan. Bir soatdan keyin. O bun huye. Ya'ni 5 daqiqadan keyin. Bun daqiqa degani minut, daqiqa degani. O bun huye. Demak, soatdan oldin eslatib o'tamiz. Soatlardan oldin soat aytgan paytda koreys raqami, daqiqani aytgan paytda esa xitoy raqamidan foydalanamiz. Han shigan o bun. Tasob buni emas, obun. Demak, ushbu qoidani quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Kichanin samshipun huye tocha halkoyo. Demak, poyezd 30 daqiqadan keyin yetib keladi. Lkoyo esa bu kelasi zamon qo'shimchasi. Endi yetib keladi. Demak, keyingisi chokum huye tashi oshipshiyo. Demak, chokum ozgina degani, ozginadan keyin tashi yana. Yana oda kelmoq, o'shipshiyo keling. Ya'ni buyruq gapiryapti. Demak, ozginadan keyin yana keling degan buyruqga. Keyingisi myochil huye mannal suisoyo. Demak, bir necha kundan keyin uchrasha olasizmi? Demak, il suisoyo degani bu biror narsa qila olmoq degani. Demak, mannada fe'li uchrasha olasizmi? Bir necha kundan keyin uchrasha olasizmi deb so'ralyapti. Demak, bir necha kundan keyin. Samshipun huye yagil chapsuseyo. Demak, 30 daqiqadan keyin dorini tanovul qiling. Demak, chapsuseyo, chapsuda yoki chapsushida fe'lini buyruq formasi. Demak, huye tushunarli aziz o'quvchilar. Keyingi gapimiz noun il tilda. Ya'ni biror narsani yemoq yoki tanovul qilmoq. Bu mokta fe'lidan farqi, mokta fe'li o'zingiz tengi va o'zingizdan kichkina bo'lgan shaxslar uchun qo'llaysiz, lekin tildani esa hurmatli insonlar uchun qo'llaniladi. Demak, il tushunarli. Agar undan oldingi so'zimiz patchin bilan, ya'ni undosh harf bilan tugasa il qo'shimchasi, demak, undan oldingi so'zimiz unli bilan tugasa, ya'ni patchin bo'lmasa, ril qo'shimchasi qo'shiladi. Biror narsani tanovul qilmoq degani. Demak,
Bosil tishigi soyo. Demak, nimani tanovul qilasiz? Tilda fe'li hurmat ma'nosida tishida fe'liga o'zgaradi. Shida. Tishida. Tishigi soyo. Insam charil bashigi soyo. Insam degan jenshin o'simlik foydali, inson sog'lig'i uchun foydali bo'lgan o'simlik. Chay esa choy. Demak, o'sha o'simlikdan tayyorlangan choyni ichaman. Bosil tishigi soyo. Nimani tanovul qilasiz? Insam charil bashigi soyo. Demak, jenshin choyini ichaman. Ko'proq taban, ya'ni kofe xonada kofe damlab, choy damlab beradigan ularda shunaqa joylar bor. O'sha yerda qo'llaniladigan gaplar. Bol tishil koyo. Demak, bosil degan so'zimizni qisqartirilgan og'zaki formasi bolam deyshadi. Bol. Bol tishil koyo. Nimani tanovul qilasiz? Pulkogini bokkesoyo. Pulkogini yeyman. Demak, bu yerda ham tishida fe'li, tilda fe'lini tishidaga o'zgartirib tishil koyo deb so'rashyapti. Keyin gapimiz bani tishosoyo. Demak, ko'p tanovul qildingizmi? Demak, Koreyada ovqatni ko'proq yeng, ko'proq ovqat yedingizmi deb so'rash bu mehmon uchun hurmat ko'rsatish bilan bir xil. Shuning uchun bular ko'p so'raladi. Yoki mehmonga borsangiz yoki Koreys bilan birga taomlansangiz, bani tishosoyo yoki bani tishosoyo deb so'rashadi. Demak, ko'proq ovqat yeng degani bu sizga hurmat ko'rsatgani bu hisoblanadi Koreyada. Demak, ko'proq ovqat yeng yoki ovqatlangandan keyin mani tishosoyo, ko'p yedingmi yoki ko'p yedingizmi, tanovul qildingizmi? Demak, yaxshi taomlandingizmi, yoqimli taomlandingizmi degan ma'noni beradi ushbu gapimiz. De mani bog'osoyo. Ha, ko'p yedim. Demak, ha, ko'p tanovul qildim deyapti. Kim son sengi? Igo chon tuseyo. Yani, ustoz kim? Mana bundan iltimos, mana bundan yeb ko'ring yoki mana bundan tanovul qiling. Demak, son sengim hurmat ma'nosidagi o'qituvchi bo'lganligi uchun tseyo fe'li qo'llaniladi. Tanovul qiling deb. Demak, ushbu noto'g'ri fe'limizni ko'rib o'tamiz. Bu oxirgi harfimiz fe'lning o'zagi l bilan tugaydigan fe'llarimiz sal murakkabroq noto'g'ri fe'l hisoblanadi. Bular alohida turdagi noto'g'ri fe'l hisoblanadi. Bu l bilan tugaydigan fe'llar guruhi o'zidan keyin unli harf kelsa o'zgarishsiz qoladi. Demak, mana va o'zidan keyin 3 tagina undosh harf p, s, n harflaridan keyin o'zgaradi. Qolgan undoshlardan keyin ham o'zgarmaydi. Demak, quyidagi holatda ko'rib o'tamiz. Tiroyo. Demak, undosh unli harf. Tirosoyo. Unli harf. Tilgo. M, p, n say emas, shuning uchun o'zgarmayapti. Tilgo. Tilmyonso. Tiljiman. P, s N harflardan keyin o'zgaradi faqat mana. Tumanida S harfi kelyapti. Tishimnida Tseyo, Tishosoyo, Tishoso, Tishinikka, Tishimyonso. Demak, ushbu fe'lning o'zagidan keyin S harfi, P harfi va N harflaridan oldin esa bu harf tushib qoladi. Qolgan undosh harflardan oldin o'qilaveradi. Unli harflardan oldin to'liq o'qiladi. Demak, tiroyo, tirosoyo, tilgu, tilmyonso, tiljima. Demak, tushunarli aziz o'quvchilar. Keyingi slaydimizda bolda fe'li. Sifatu, lekin koreyslar fe'l deyishadi buni ham. Demak, bolda bu uzoq degani masofaga nisbatan aytiladi. Demak, bu ham boyagi tilda fe'li bilan bir xil. Demak, fe'lning o'zagi l harfi bilan tugayapti. Demak, ikkala tilda va bolda fe'limiz bir xil guruhdagi noto'g'ri fe'llar hisoblanadi. Ushbu qoidamiz tildagi ham, moldagi ham bir xil bo'ladi. Demak, undosh harflardan oldin o'qiladi va p, n, s harflardan oldin esa tushib qoladi. Qolgan undoshlardan oldin o'qilaveradi. Qoida esda qolsa aziz o'quvchilar. Demak, ko'rib o'tamiz. Boroyo, boroysoyo, bolgo, boljiman, boroyso. Demak, unli harf s, n paymas, shuning uchun o'zgarishsiz qolyapti. Bunda ham k bo'lgani uchun o'zgarishsiz qolyapti. Bu unli harf, unli harf, shuning uchun o'zgarishsiz qolyapti. Demak, momnida, momnida paytirganligi uchun l harfi tushib qolyapti. Momnida bo'lib ketyapti. Monika, demak, n harfi aytib o'tdik. S, p, n harflarda. Monika.
Unda ham tushib qolyapti. Demak, qoida bir xil. Tilda, bolda bular bir xil turdagina to'g'ri fe'llar hisoblanadi. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz ushbu sifat, ya'ni uzoq so'zini qo'llanilishini. Demak, birinchi gapimiz chibeso hakkyoga momnika. Demak, uydan maktab uzoqmi? De boroyo. Demak, p harfi bo'lgani uchun tushib qolyapti bu yerda. Uydan maktab uzoqmi? Ha, uzoq. Demak, ulli harf qo'llanilgani uchun r o'zgarishsiz qolyapti. Boroyo. Hakkyoga cham boroyo. Maktab juda ham uzoq. Demak, bunda ham ulli bo'lgani uchun o'zgarmayapti. Hesaga boroso palli chulbal heya heyo. Demak, firma yoki kompaniya uzoq bo'lganligi uchun boroso. Palli degani tez degani edi, buni o'tganmiz oldingi darslarda. Tez chulbal degani, demak, jo'nab ketish. Chulbal heya heyo. Demak, shart yoki kerak degani. Jo'nab ketishimiz kerak. Demak, firma uzoq bo'lganligi uchun tezroq, ya'ni tezda jo'nab ketishimiz kerak deyapti. Vaqtida yetib borish uchun. Demak, qoidalarimiz tushunarli aziz o'quvchilar. Borgan sari grammatikamiz qiyinlashib boryapti, shuning uchun videoni tushunmagan joylarni qayta-qaytadan ko'rishingizlar mumkin yoki tushunmagan joylarni komment qoldirishingizlar mumkin. Iloji boricha tushuntirishga harakat qilamiz. Demak, uyga vazifa ushbu qoidalarni yodlash, yangi so'zlarni yodlash va ushbu qoidalarimizga ko'proq gap tuzib, mashq qilishlarini so'rab qolamiz. Demak, keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.